Assalomu alaykum va rahmatullohi. Yaxshimisiz? Yangijon sog'laringiz yaxshimi, tinchmisiz? Bolalaringiz katta bo'lishyaptimi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yangi Alloh umringizga, rizqingizga, qilayotgan ishlaringizga, qilayotgan yaxshiliklaringizga baraka bersin Alloh. Umringizni oxirigacha hammaga kerakli, yaxshi inson bo'lib, farzandlaringiz rohatini ko'rib o'ting. Yaxshimisiz Ominaxon? Sog'liklaring yaxshimi? Tavallud kunlaring muborak bo'lsin. Umring uzoq, rizqing ulug', martabang baland bo'lib, qo'sha qaranglar. Pahlavondek o'g'illaring arkasidan qizlar ko'rmagin ilohim. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'rib baxtli ona bo'lgin ilohim. Borgan yeringda hamisha hurmatga sazovor bo'lgin. Qaynotangni eng suyukli kelin emas, qizi bo'lib qolgin bolam. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, tavallud kunlarini chiroyli qilib o'tkazib olgin. Farzandlaringga, uydagilarga hammaga salom aytib, bolalaringni o'pib qo'y bolam. O'rtoq, yaxshimisan, tuzukmisan, sog'lig'ing yaxshimi, yaxshi dam oldingmi? Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rgin, umring uzoq bo'lsin, farzandlaring rohatini ko'rgin, kuyoving bilan billa. Manki niyat qilgan bo'lsang, niyatlaringga yetgan. Onangni ham baxtiga sog' bo'lgan. Jamiki dunyodagi yaxshi niyatlar senga tilayman o'rtoq. Baxtingga o'g'ling ham Abdulloh ham sog' bo'lsin. Yaxshi bo'lib ketsin. Assalomu alaykum barchaga yangi video roligimga xush kelibsiz. Ushbu video rolik har doimgidan boshqacha bo'ladi. Avvalambor umrimga yana 1 yil umr qo'shgani uchun, 29 bahorni ko'rish nasib qilgani uchun Allohimga cheksiz hamdlar bo'lsin va shu hayotga kelishimga sababchi bo'lgan, ikki dunyo orasida meni dunyoga keltirgan, menga dunyoni tanitgan, o'zi yemay yedirgan, kiymay kiydirgan, ham ota, ham ona bo'lgan jannatim, farishta yuzligim onajonimga cheksiz rahmatimni bildirib qolaman va barcha meni tabriklagan uzoq yaqindagi ko'ngil yaqinlarimga o'z minnatdorchiligimni izhor qilaman. Boringizga shukr. Sizlar meni esladinglar, Alloh sizlarni eslasin. Hayotimda yaxshiyam borsizlar. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman.